Shaharda qisilib, ishladim, charchab bir oilaviy zo'r место topib olmay yurganlar uchun ajoyib место topib qo'ydik. Oilaviy turib bir palasni to'shab, azzat dam olsangizlar bo'ladi. Yana ko'rishlaringiz mumkin. Azzat dam olib bir hamma hordiq chiqarib, ko'rishda davom etinglar videoni, sizlarga bir ajoyib videolar ko'rsatamiz. Bu yer Urganch shahrindagi eski Jaloliddin Manguberdi parki bo'ladi. Hozir odamlar uchun shunday qulayliklar yaratilgan, odamlar bir hordiq olib dam olishlar uchun zo'r место lar aytilib turibdi. Bemalol kelib dam olsangizlar bo'ladi. Bu yerga palas kerak, ko'rpacha kerak deb muammo qilib o'tirish shart emas, sababi bu yerda shunday xizmatlar yo'lga qo'yilganki, bemalol kelib turib piknik komplektlarni ijara olsangizlar bo'ladi. Bir komplekt 35 ming so'm, 2 va undan ortiqini ijara oladigan bo'lsangizlar, 25 ming so'mdan olishlaringiz mumkin. Komplektning ichine bir palas, 2 dona ko'rpacha hamda 2 dona balish kiradi. Hozir sizlarga ajoyib manzaralarni ko'rsatamiz.